afandını xotini afandı gayti günügen. Dada Jonas'ı keçe düzsüzlük ördüm avtobüzge. Doğu yülge ketkenimizce şunu kanki latifalana ayıtı birdi. Şunu kanki anekdotla ayıtı birdi. Kulüp kulüp divandan yıkılışımge sarkollu. Diyarmış. Boy komandirovkaga ketibdi. Boyni xotini sirazi telefonni olib sevgilisiga telefon qilayotganimish. Jonim, tez keling, erim komandirovkaga ketdi debdi. Kim buna qarasa nomer boshqa ekan. Kechirasiz, adashib tushdim debdi. Afandi nima dermiş? Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Uyingizda adresini ayting. Men o'zim boraveraman. Afandini buzuq xotini Karlsonni uyiga olib kelib, maishat qilib o'tirgan ekan. Karlsson endi ishni bajaraman degan paytda eshigi taqillab qolibdi. Keyin afandi keldi cho'qi debdi. Men endi nima qilaman? Seni qayerga yo'shintiraman deb o'tirgan ekan. Karlsson aytdi, "Sen" debdi, "xavotir olma Jonadan" debdi. "Men orqamga vertolyotim bo'lki, ventilyatorim uchib ketib bilaman-ku men" debdi. Shunday balkondan chiqib o'zini tashlab yubordi. Eshigi o'zini tashlab yuborgandan keyin xotini borib eshigni ochibdi afandi. Afandi shunday kirib shkaflarni hamma joylarini qidiray ko'n ekan, "Qani o'yin o'shing? Qani sen o'yin o'shing?" debdi. "Dada Jonas, qanaqa o'yin o'shim? Yo'q men o'yin o'shim." Bo'lmasa bu buruk kimniki debdi. Orqasiga ventilyatori bor buruk kimniki deyapti. Boy komandirovkadan kelib xotiniga aytayotgan ekan. Xotin debdi, "Men komandirovkaga ketgan paytim" debdi. "Kimlar bilan yotding? To'g'risini ayt lekin" debdi. "Men baribir bilaman" debdi. "To'g'risini ayt, kim bilan yotding?" debdi xotin aytdi. "Dada Jonas" debdi, "hech kim bilan yotganim yo'q. Ishonavering" debdi. "Hech kim bilan yotganim yo'q" debdi. Boy aytdi, "Rostdan hech kim bilan yotganing yo'qmi?" debdi. "Yo'q dada Jonas" debdi. "Siz bilan yotib bilaman ertalabgacha. Qolganlari bilan uyqum yetmaydi" dermish.